uçuşga tayyor polapon. Kim ekan degan savolingizga video davomida javob beraman va siz uni aniq tanib olasiz. Hammasi jarohatdan boshlangan. Kuchli karyera qilishni istagan polapon meni eshitishimga qaraganda jarohat oladi va futbolchilik faoliyatini tugatadi. Keyinchalik esa o'zi istagan karyerani shogirdlari bilan erishishni istab qoladi. Lekin eng avvalo tajriba to'plashi kerak edi. Uning uchun tajriba oshirishning eng qulay nuqtasi otasining qanotiga kirish edi. Albatta da, hatto burgutlar ham o'z polaponlarini qanotlari ostida ulg'aytiradi va qanot qoqishiga tayyorlab, ularni ikkilanmasdan erkin hayotga yuborishadi. Lekin barchasi bu yigitda bir silliqda ketmadi. Evertondagi omadsiz mavsum Bavariya futbolchilariga esa uning ko'rsatma berishi yoqmadi. Lekin Ayor Peres bir kursida ikki zamon futboli rivojlanayotganini sezdi va ikkilanmay qirollik klubiga taklif qildi. Carlo Ancelotti eski futbol ta'limini yaxshi o'zlashtirgan bo'lsa, uning o'g'li zamonaviy futbolni tatbiq qilayotgan edi. Qarabsizki, o'zbek oilalari singari ota va o'g'il kelishgan holda ikki zamon futbolni birlashtirdi. Hozirda Real Madridning ajoyib o'yinida va o'tgan mavsum bir tekisda futbol o'tkazgan klubning Mbappega joy topilishida ham kichik Ancelottining o'rni beqiyos. Bilasizmi, yo'qmi, bilmadim-u, lekin unga Evertondan taklif ham tushdi, lekin rad javobini berdi. Nega? Uddalay olmaydi deganlar adashadi. Otasi bilan erishishi mumkin bo'lgan deyarli barcha sovrinlarni yutdi, lekin u treblning ta'mini totishni istab qoldi menimcha. Albatta-da, hali unda bosh murabbiy bo'lishiga ko'p imkon bo'ladi, lekin treblning mazasini ham tatib ko'rishi kerak-da axir. Lekin eng asosiysi sevimli otasini yakka tashlab ketgisi kelmadi. Hozirgi vaqtda Ancelottining ishlarini deyarli 65-70% qiladigan yigit qarigan otasiga 100%lik ishni yuklashni istamagandir. Aytyapman-ku, qayeridir o'zbekchilikka tortyapti bularni. Xullas, bizni yaqin kelajakda yana bir mukammal murabbiyning ajoyib mavsumlarini ko'rish vaqtimiz kelmoqda. Ungacha esa ota-o'g'ilning ajoyib mavsumlari va taktik o'yinlarini ko'rib zavqlanib turganimiz foydali bo'ladi.